Mana hurmatli obunachilar. Qovchin bozoridan mana ot 20 million deyapti. Savdo qilyapti mana. 15 ga savdo qilyapti. 9 yosh ekan. Savdo necha bo'lyapti ekan? Ha? 11 millionga bermayapti. 11 million? Yigirma million deyapti. Mana toy so'raganlar. Toy 8 oylik 5 million deyapti. Kasbiniga ega urg'och ekan. Yuli yarim millionga savdo bo'libdi. 5 million deb turdi ekan. Kim sanga beradi?